Assalomu alaykum, hurmatli YouTube obunachilari. Bahor, kuzgi paylarimiz davom etyapti mana. Xudo xohlasa, donlari sarg'ayib ko'ringan. Behijolat tayda sarg'aygan, qurib ketmagan. Siloslarimiz holati Farg'ona viloyati Yozyovon tumanidan bo'lyapti. 2025-yil 19 oktyabr kungi holat. Jaguar kombayni o'ryapti mana. Kimga qanaqa silos zarur bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Murojaat uchun telefonlarimiz 33 166 20 05. Vodiy bo'ylab naval holatda yetkazib olib borib beramiz. Gazelligicha mashinasida kimga qanday silos zarur bo'lsa, aytsalaring, donli, donsiz, imkoniyatiga qarab olib borib beramiz. Mana, begona o'tlar, xudo xohlasa, bir gram yo'q. G'oyat juda chiroyli holatda. Kimga qanday silos zarur bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Vohaga qopli holatda chiqarib beramiz. Mana, Jaguar o'rish jarayoni. Nomerlarimizni ekranlarda qoldiramiz, xudo xohlasa.